Barchaga assalomu alaykum. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzu suvning foydasi. Men bir oy och qoringa suv ichdim. Nima sodir bo'lganini guvoh bo'ling. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Ushbu g'oya to'satdan miyamga kelib qoldi va bu muolajani sinab ko'rdim. To'g'risi, besonaqaylik, jozibador ko'rinmaslik, charchadim. Keyin o'zimga savol berdim. Yapon ayollari yuzlari tekis, qomatlari kelishgan. Buni qanday amalga oshiradilar? Undan tashqari menimcha ular hech qachon qaramaydilar. O'shandan boshlab menga bir fikr kelib, albatta bu hech qanday sehr jodu emasligi va izlanishlarim natijasida yapon an'analarini o'rganib turgan zahoti och qoringa suv ichish kerakligini bilib oldim. Ehtimol bu menga as qotadigan g'oya deb o'yladim. Qo'shimcha ravishda internetdan kerak bo'lgan ma'lumotlarni ham oldim. Bu bir necha tonna tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, ushbu oddiy amaliyot turi sog'liqdagi muammolarga juda ham ijobiy ta'sir ko'rsatar ekan. Bu nihoyat mening hodisamga aylandi. O'sha vaqtlari menga shuncha kuch kerakligini bilmas edim. Terim va sochlarim rangsiz, ko'rimsiz ahvolda edi. Menga yordam kerakligini baralla aytkim kelardi. Shifokorlar qabuliga borganimda menga ko'pgina dorilar qabul qilishni buyurishdi. Va men ushbu yaponcha usulni sinab ko'rishga qaror qildim. Ushbu kundan boshlab mening hayotim tubdan o'zgardi. Shuni aytishim joizki, men olgan natijalar bir kechada, bir necha kunda yoki bir hafta ichida bo'lmadi. Bu muolajalar sekin-astalik bilan ta'sir qilishni boshladi. Faqat bir oydan keyin olgan natijamdan ijobiy o'zgarishlarni sezdim. Keling, ketma-ketlik bilan boshlaymiz. Internetga ko'proq vaqt sarflab, eng yaxshi natijaga erishish uchun ushbu muolajani qanday bajarish uchun to'liq qo'llanmani topdim. Manbalarda ta'kidlashicha, kun bo'yi o'zingizni tetik va kuchli his qilishingiz uchun kuniga 4 stakan suv ichishingiz kerak bo'ladi. Ular ertalab uyg'onib, tishingizni yuvishingizdan boshlab, ertalabki badan tarbiya amaliga oshirayotgan chog'ingizda qilish kerakligini nazarda tutishgan. Agar dastlab sizga ko'p suv ichish qiyin bo'lsa, bitta stakandan boshlang va vaqt o'tishi bilan miqdorini oshiring. Ushbu tajribadan hech ham zarar ko'rmaysiz. Suv ichganingizdan so'ng iloji boricha 45 daqiqa hech nima yemay turing. Bu shaxsan men uchun juda qiyin bo'ldi. Chunki men har doim uyg'onganimdan so'ng oshxonaga yugurib, bitta qahva bilan to'yimli nonushta qilar edim. Lekin bir necha kun o'tgandan keyin bunga ko'nikdim. Meni hech narsa bezovta qilmadi va bu odatga aylandi. Belgilangan 45 daqiqadan so'ng odatdagidek yeb ichishingiz mumkin. Shunchaki buni unutmangki, nonushta, obed va ujin qilganingizdan keyin 2 soatgacha hech nima ichmang va yemang. Men o'zimni 30 kun davomida tiya oldim. O'zimdagi o'zgarishlarni ko'rib, o'zim hayratlana boshladim. Birinchi navbatda men yoqimli, yengil tuyg'uni his qildim. Aytganimdek, ushbu tajribadan oldin men doimo charchoqlik his qilardim. Sinov boshlangandan keyin bir necha kun o'tgach men yanada faollashdim. Yana zombi holatimdan butunlay qutuldim. Amaliyot davomida tanam deyarli toksinlardan xalos bo'ldi. Shunda men yaxshi kayfiyat va energiyani his qildim. Albatta, menga kerakli va men izlagan narsa ham shu edi. Yana ushbu amaliyot moddalar almashuvini yaxshilab qilayotgan parhezimga a'lo natija berdi. Har soatda ovqatlanish o'rtasida ochlikni his qilmadim va albatta ozginadan ovqat yeya boshladim. Oddiy suvning bunday ajoyib ta'sirga ega ekanligi men uchun kutilmagan yangilik bo'ldi. Yaxshilangan moddalar almashinuvi yana bir ajoyib yangilik keltirdi. Vazn yo'qotish. Salom, bikinilar mavsumi. Oldingi ochlikni his qilishimdan tashqari, hazm qilish jarayonimni ham yaxshilab
og'irlikni his qilishdan to'xtadim. Mening yangi kuchli xarakterim ko'proq narsa qilishimga turtki bo'ldi. Bularning barchasi parhezni buzmasdan o'zimda bir necha vazndan xalos bo'lishga yordam berdi. Shuningdek, yaponcha usul ko'ngil aynishini nazorat qilib turdi. Oldinlari ketma-ket ovqat tanovulidan so'ng menda ko'ngil aynishlar va og'riqlar bo'lar edi. O'shanda men barcha usullarni sinab ko'rganimda hech qachon yordam bermagan edi. Yordam bergan bo'lsa, bu vaqtinchalik edi. Suv muolajasidan so'ng bu muammolarim yo'qola boshladi va endi ovqatdan so'ng dahshatli noqulaylikni his qilmay, ulardan xalos bo'ldim. Ushbu usulni qonun qoidalari bilan boshlanganimdan juda ham xursandman. Do'stlar, albatta izoh qoldiring. Siz kuniga necha stakan suv ichasiz va qanaqa suv? Oddiy suvmi yoki iligan suvmi? Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhimdir. Albatta, esingizdan chiqarmang. Izoh yozing. Bilasizmi, ushbu tajribani qo'llab ko'rmasdan oldin ko'pchilik odamlar doimiy ravishda ko'p miqdorda suv ichish teri uchun juda ham foydali ekanligini ta'kidlashardi. Lekin men bunga ishonmagandim. Yolg'on gapirmayman, oldinlari ko'pchilik menga ko'rinishingga qaraganda katta ko'rinasan deyishardi. To'g'rimi? Ishonasizmi? Yo'qmi, ertalab suv ichishni boshlaganimdan so'ng yuzimdagi ajinlar ham yo'qola boshladi. Endi esa mening yuzim yosh, chiroyli va ko'rkamlashdi. Yuzingizdan nur yog'ilishi va yuzingizni tozalash usulini izlayotgan bo'lsangiz, ushbu yaponcha usul sizga yordam beradi. Nafaqat terimga ajoyib ta'sir, balki sochlarim ham yaxshi ko'rinishni boshladi. Ular oldinlari sinuvchan, to'kiluvchan edi. Men ularni oyiga 2 marotaba kestirishimga to'g'ri kelar edi. Ichimlik suvi nafaqat sochlarimning sog'lom o'sishiga yordam berdi, yanada yorqinlashtirdi. Agar siz suv muolajasini amalga oshirsangiz, mamnuniyat bilan aytamanki, sochni parvarishlovchi vositalarni yarmidan yoki undan ko'prog'idan xalos bo'lasiz. Ular sizga kerak ham bo'lmaydi. Endi navbat tanamda sodir bo'lgan o'zgarishlar haqida gaplashsak, siydik yo'llaridagi infeksiyalar haqida boshlasak, bu o'tmishdagi hodisa. Bu meni va hayotimning sifatini qanchalik o'zgartirganini hatto tasvirlab bera olmayman. Buni esa kuchli antibiotik dori vositalarisiz oddiygina ichimlik suvi orqali ijobiy hal qildim. Bu esa yaxshi natija berdi. Endi esa noqulaylik bezovtaliklarini his qilmayman. Bu usulni hayotimning bir qismiga aylantirganimdan beri uzoq vaqt davomida kasal bo'lmaganimni payqadim. Shubhasiz, u mening immunitetimni ancha yaxshilagan. Bu o'sha oddiygina och qoringa suv ichish orqali dorilarni qabul qilmasdan kasallikni yengishni o'rgandim. Agar u ta'sir kuchiga ega bo'lmasa, men boshqa narsa deya olmayman. Shunday qilib, sizning sog'lig'ingizga bog'liq muammolarga qarab, ma'lum vaqt davomida yaponcha suv bilan tozalash usullaridan natijalarni kutishingiz mumkinligini bilib oldim. Albatta, kerakli natijalarni olgandan keyin bu jarayonni to'xtatish kerak degani emas. Siz bunga ko'nikasiz. Hayotingizning muhim qismiga aylanadi. Ertalab uyg'onganimdan so'ng 4 stakan suv ichmasligimni tasavvur qila olmayman. Agar sizda qon bosimingiz oshib tursa yoki qandli diabetdan aziyat cheksangiz, 30 kun davomida davolanish sizning tanangizga katta ta'sir qiladi. Surunkali ich qotish yoki gastrit bilan og'rigan odamlarga kelsak, siz kamida 10 kunni sinab ko'rishingizga maslahat beramiz. Shunda siz natijani ko'rasiz. Natija shuni ko'rsatadiki, sil kasali bilan kasallanganlarga 90 kunlik muolaja yaxshi yordam berishi mumkin. Umuman aytganda, ushbu usulni qo'llab ko'rishingiz kerak. U meni hayotimdagi shu qadar ko'p tomonlarini o'zgartiradi deb hech o'ylamagan edim. Men ancha harakatchan bo'ldim va o'zimni 1000 barobar yaxshi his qilyapman. Bularning barchasi meni ilhomlantirib, o'zimga ko'proq g'amxo'rlik qilishimga yordam berdi. Agar bu usulni qo'llashdan oldin sizga to'g'ri kelishga shubhalansangiz, avval shifokor bilan maslahatlashing. Bu usulni qo'llab ko'rmoqchi bo'lganlar uchun avvalo barcha qoidalarga
qattiq rioya qilishingizni tavsiya qilaman. Shundagina siz kutgan natijaga erishasiz va qoyil qolasiz. Ushbu usulni qo'llashni reja qilyapsizmi? Shu haqida albatta izohlarda qoldiring. Ushbu videoni yaqinlaringizga va do'stlaringizga ulashishni unutmang. Balki ko'pchilik bo'lib usulni qo'llarsiz. Hayotingizni yorqinlashtiring, azizlar. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha.